assalomu alaykum so'nggi bir necha kun o'zbekiston va rossiya munosabatlarida qator voqeliklarga boy bo'ldi avval qozog'iston prezidenti qosim jomart to'qayev rossiya prezidenti vladimir putinning rossiya qozog'iston va o'zbekiston o'rtasida uch tomonlama ittifoq tuzmoqchi ekani haqida fikrlarini eshitgan bo'lsak yigirma to'qqizinchi noyabr kuni rossiya davlat dumasi raisi vicheslav valodin o'zbekistonga keldi va o'zbekistonni amerika bilan uh, hamkorlikning go'yo yoki xunuk oqibatlaridan ogohlantirib ketdi biz bugun o'zbekiston va rossiya munosabatlaridagi ushbu voqealar va uh, wa, ushbu voqealar atrofida suhbatlashamiz bu borada uh, mehmonlarimiz siyosiy tahlilchilar farhod tolipov kamoliddin Rabbimov va iqtisodiy tahlilchi abdulla aka abduqodirov xush kelibsizlar uh, birinchi savolni uh, mavzuimizga bevosita bo'lmasa-da, bilvosita bir bog'liq ba, uh, savoldan boshlaymiz farhod aka qozog'istonda o'tgan saylovlar va uning natijalari 21 noyabr kuni qozog'istonda prezidentlik saylovlari bo'lib o'tdi va unda amaldagi prezident qosim jomart to'qayev hech bir muxolifat ishtirok etmagan taniqli bir nomzodlar qatnashmagan saylovda g'olib bo'ldi bu saylovga nisbatan hozir ham ko'plab tanqidlarni ko'ryapmiz bu xoh qozoq jamiyatida bo'lsin xoh uni kuzatishga kelgan xorijiy tashkilot va kuzatuvchilarda shunday tanqidiy fikrlarni ko'p ko'ryapmiz endi mana shu qozog'istondagi saylovlardan oldin yangi konstitutsiya qabul qilinar ekan juda bir yaxshi fikrlar bilan e'tirof etilgandi jumladan sizlar ham mana kamoldin aka siz ham e'tirof etgansizlar qozog'iston o'zini yangi bir yo'liga kirdi demokratik yo'lga tushib oldi degan fikrlarni aytyapsizlar lekin bu saylovlarda ko'rdikki birorta muxolifat bo'lmadi nomzodlarni ko'rmadik mana shu saylov va uni natijalaridan keyin ham qozog'iston islohotlar yo'lida demokratik yo'lga tushib oldi degan bir fikrlarni ayta olasizlarmi ya'ni bir falsafiy fikr borku loyiqa suvga tushib ham cho'mildim deya olasanmi degan ma'noda fikrlaringiz ha qaysidir ma'noda Uh, demokratik yo'l olingan bu yo'l sari qozog'iston rivojlanyapti deyish mumkin aslida qozog'istondan ham o'zbekistonmi bo'ladimi yoki boshqa markaziy osiyo mamlakatlaridan kengroq olsak sobiq sovet respublikalaridan hozira katta narsalarni kutish albatta mumkin emas ya'ni jadal fursatda yoki katta qadamlar bilan yirik yirik islohotlar bilan demokratiyani barpo etadi demokratik islohotlarni amalga oshiradi deyish hali mumkin emas erta bo'lsa kerak de lekin aynan mana shu yo'lda ozgina nima deymiz bir kichikroq qadamlar bilan kamtarona bo'lsada qadamlar qo'yib islohotlar boshlanishini o'zini ham albatta olqishlash al kerak qo'llab quvvatlash kerak deb o'ylayman agarda hattoki mana rivojlangan o'ta rivojlangan demokratik farovon mamlakatlarda aqsh bo'lmish yoki boshqada mana oldingi prezident saylovlarini oling u yerda ham amerikaga nisbatan juda juda katta tanqidiy fikrlar bildirildi nodemokratik o'tdi bu saylovlar deb aytildi shuning uchun ham bizadan nima kutsa bo'ladi degandek bir hazil qilib aytishim mumkin lekin qozog'istonda mana jiddiy haqiqiy jiddiy o'zgarishlar bo'ldi yetti yilga saylanishi bu bitta katta bir o'zgarish islohot desak ham bo'ladi yetti yil endi saylanadi yetti yilga va bir marotaba endi bu men o'ylashimcha mana ko'p savollar berilyapti Muddat tugagandan keyin tokayev o'ziga foydali qilib yana konstitutsiyani yoki qonunchilikni o'zgartirib ikkinchi marta saylash uchun bir yana bir chora ko'rmasmikin Uh, deb uh, de, uh, um, uh, ham hamma uh, hozir savol beryapti manimcha bunaqa bo'lmasa kerak bu jiddiy islohot bo'ldi o'ziga o'zi haligi o'tirgan daraxtga bolta urmasa kerak o'zini imidjiga o'zini obro'siga islohotchi bo'lgan bir imidjiga deb shuning uchun ham manimcha qanchalik muxalifatsiz o'tgan bo'lsada boshqa kamchiliklar bo'lsa ham har holda Uh, biz inkor etib bo'lmaydigan islohotlarni o'zgartirishlarni uh, ko'ryapmiz buni inkor etib bo'lmaydi bo'lyapti qaysidir ma'noda hattoki man balki nima deymiz bir biroz uh, bir uh, bo'rtiribmi yo mubolag'a bilan aytsam agar boshqa qo'shni mamlakatlarga hattoki boshqa sovet sobiq sovet respublikalariga namuna bo'luvchi bir islohotlar ham kuzatilyapti shularning alomatlari usurlari bor deb aytishim mumkin albatta qozog'iston uchun oson emas bu faqatgina qozog'istonning bir siyosiy rivojlanishi ichki rivojlanishi emas uni kengroq ko'rsak geosiyosiy omillar ham bu yerda yo'q emas tarixiy omillar ham yo'q emas tashqi bosim ham mavjud ko'rinar ko'rinmas mana shunaqa omillar ham mavjud qozog'iston uchun ham Uh, oson emas lekin baribir yana bir tomonga agar qisqacha qilib gapirsam e'tibor qaratmoqchi edim qanchalik uh, tokayevni islohotchi bir yangilik kiritayotgan bir yangi lider uh, demaylik baribir hali eski davrdan qolgan illatlar ham yo'q emas ham siyosiy tizimda ham uning shaxsiyatida h qaysidir ma'noda bilasizmi uning bir xatti harakatlari ayrim tashabbuslari o'zimga shaxsan g'alati ham ko'rinadi uni albatta ko'p tahlil qilsak bo'ladi ko'p ko'p misol keltirish mumkin bayonotlari takliflari mana oldingi cholpon otadagi qilgan takliflari e, kabi mana shunday bir xatti e, harakatlari o'zi e, ham balki davlat uyoqda tursin unchalik balki mustaqil emasmikan tashqi ta'sirlarga tashqi bosimlarga ham u e, ham ochiqmikan deb ham aytishimiz mumkin va hattoki oldingi ma'muriyat oldingi lider prezidentdan qolgan qandaydir bir elementlari deymizmi merosi ham yo'q emasdir deb ham yug' emasdirham o'sha -şey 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 hukumatni odamida -şey ha -şey o'sha ichi elitadan chiqqan shaxs kamoldin aka siz qanday o'ylaysiz ayni mavzu borasida qanday kirish emas qanday chiqish muhimmi ho'p qarang to'qayevni oldida bu yerda uchta yirik vazifa turibdi birinchidan to'qayev demak e, nazarboyevning o'rindoshi sifatida qozog'iston jamiyatida uning legitimligi juda ham yuqori emas ayniqsa yil boshdagi yanvar voqealaridan keyin to'qayevga ke nisbatan tanqidiy qarash ayniqsa muxolifat doiralarida juda ham kuchli shuning uchun u hali qozog'iston jamiyatida to'liq shakllanmagan siyosiy pluralizmni olib kirish orqali hokimiyatni ushlab qola olmasligi e, xavfi bor unda ya'ni agarki to'laqonli raqobatli agar, agar si siyosiy saylovlar bo'ladigan bo'lsa balkim vaziyatni ushlab qola olmasligi mumkin degan xavotir bor birinchisi ikkinchisi to'qayev mana oxirgi birinchi va oxirgi yetti yillikka saylandi va u endi mana shu yetti yillik ichida yirik islohotlar o'tkazishiga ishonaman nima uchun chunki mana shu islohotlar orqali u o'zining hokimiyatining tarixiy legitimligini mustahkamlashga harakat qiladi islohotlar o'tkazish orqali raqobatbardosh qozog'iston yaratishga harakat qiladi va shu orqali u tarixiy xotirada ijobiy nom olib ya'ni tarixda qolishga intiladi deb o'ylayman va shuning uchunki sakson foizdan yuqori bir ovoz bilan o'tdi ya'ni qozog'istondagi siyosiy vaziyat umuman olganda avtoritar ya'ni u davlatda markaziy osiyoda haqiqiy tom ma'nodagi siyosiy pluralizm va demokratik saylovlar an'anasi hali mavjud emas lekin qozog'istondagi umumiy dinamika ya'ni qozog'iston davlat sifatida qayoqqa qarab ketyapti deganda avtoritarizmnin ichkarisiga qarab emas avtoritarizmdan demokratiya tomon ba'zan sekinroq ba'zan tezroq qadamlar tashlayapti ya'ni yaqinda mana qozog'iston tashqi ishlar vazirining o'rinbosari ya'ni yevropa demak davlatlari bo'yicha mutasaddisi o'zining intervyusida misollarni keltirdi oldingi nazarboyev davrida bir yilda 6 oltita namoyish bo'lar edi mana shu 22. ikkinchi yil davomida besh yuzdan ortiq rasman ro'yxatdan o'tgan namoyishlar bo'lgan qolaversa mana siyosiy partiyalar rg o'tkazish uchun imzolar soni 20 mingdan 5 mingga tushirilgan va keyingi parlament saylovlarida albatta muxolifat ishtirok etadi deb u bayonot berdi ya'ni mana shunday qadamlar mavjud ya'ni Tokay e, bir e, tomondan o'zining hokimiyatini mustahkamlamoqchi va buning uchun avtoritar usullardan foydalanyapti va hokimiyatini avtoritar usullar bilan mustahkamlagan holda demokratik islohotlarni amalga oshirishga qadam tashlayapti deb o'ylayman Men ikkala suhbatdoshimizni ham fikriga juda qo'shilgan bo'lardim lekin haqiqatda bu yerda toqayevni o'zining shaxsiy bir portretiga e'tibor beradigan bo'lsak bu rostdan ham nazarbayev komandasidan chiqqan inson o'sha şey, sistemani mahsuloti va o'sha şey sistemadagi elitaga tayangan inson shuning uchun bu odamdan bir qandaydir demokratik e, jo'shqin energiyani kutib bir qandaydir katta katta o'zgartirishlarni kutishni o'zi noto'g'ri shu sistemada elitaga tayangani uchun bu sistemadagi elita bugungi kunda qozog'istonda siyosiy iqtisodiy rejimdan maksimal foyda olanayotgan bo'lib turgani uchun demak shu rejim davom etadi asosan shuna katta o'zgarishlar bo'lmaydi deb o'ylayman ikkinchidan toqayevni bunaqa katta bir e, islohotlarni amalga oshirishga komandasi ham yo'q hmm. uni atrofida bunday bir hali ko'ringan insonlari balki keyinchalik bi yetti yil davomida shakllanib borar lekin shu paytgacha uni atrofida qattiq e, reformator kuchli siyosatchi yoki iqtisodchi kuchli bir sotsiolog degan nomlarni hali ko'rganimiz yo'q nimaga deb aytishimiz mumkin man aytamanki uni toqayevni o'rnida boshqa odam bo'ladimi kim bo'lishidan qat'iy nazar har qanday mamlakatda xalqni o'zi siyosatni subyekti bo'lmaguncha siyosatni subyekti bo'lib shakllanmaguncha kuchli o'zgarishlar bo'lmaydi eski bir maqol bor e, bola yig'lamaguncha ona sut bermaydi e, bu o'rinda men bola deb xalqni aytgan bo'lardim xalq Khalk, o'zini haq huquqini talab qilib shu reformani tayyorligini ko'rsatib shu reformalarni oldinga sursagina siyosatda o'zgarishlar bo'ladi avtoritar rejim bo'ladimi demokratik rejim bo'ladimi baribir xalqni ovozi eng katta rol o'ynaydi va borgan sari bu xalqni ovozi kuchayib boradi farhod aka bu yerda alohida tahlil qilinishi kerak bo'lgan yana bitta masala borda o'sha to'qayev prezidentlikka kirishar ekan qasamyod marosimida bir fikrni aytdiki qozog'iston uchun bundan keyin ham avval rossiya keyin xitoy va keyin undan keyin markaziy osiyo davlatlari bilan aloqalar muhim ustuvor <laughs> ahamiyat kasb etadi degan fikrni aytdi undan oldin endi rossiyani pozitsiyasiga qarshi dh valni tan olmaslik bo'yicha katta bir bayonot bergandi o'ylanib qolasiz to'qayevni rossiya bo'yicha pozitsiyasi qanday o'zi degan va shuningdek biz ko'p ko'tarayotgan va markaziy osiyo davlatlari xalqlari orzu qiladigan markaziy osiyo hamkorligi g'oyasini rivojlantirishda işte. to'qayevga qanchalik ishonish mumkin o'zi chunki Uh, unda ham baribir uh, uh, mana abdulla aka um, uh, aytdi hozir nursulton nazarboyev davrida tashqi ishlar vaziri bo'lgan bir amaldor sifatida uh, uh, qozog'istonni markaziy osiyoda yetakchiligi g'oyasi bilan sug'orilgan insonda bu ham baribir o'sha tafakkur hali ham bo'lishi mumkin albatta hozir uh, qanchalik uh, birinchi o'ringa rossiya ikkinchi o'rinda xitoy keyin markaziy osiyo demasin uh, baribir tarix taqozosi bor asosiy hujjati ham bor qozog'istonni uh, tashqi siyosiy konsepsiyasi deb ataladi u konsepsiyada ham markaziy osiyo ustuvor yo'nalish bo'ladi degan joyi bor e, va bu e, oldingi doktrinalarida ham muhrlangan e, konsepsiya ya'ni qanchalik e, e, nima deymiz subyektiv yoki shaxsga bog'liq e, burilishlar siyosatda sodir bo'lmasin obyektiv yo'nalishlar obyektiv ko'rsatkichlar uh, va faktorlar ham yo'q emas buni hech qaysi lider uh, hattoki o'sha nazarboyev ham oldin inkor eta olmagan hattoki mana nazarboyev o'zidan chiqqan bir g'oya bo'lgan ikki ming yettinchi yilda uh, markaziy osiyo ittifoqini tuzish to'g'risida lekin qozog'istonga yana xos bo'lgan boshqa ziddiyatli deymiz paradoksal bir yo'nalishlar ham bor ko'pincha ular mana shu har xil paradoksal burilishlarni zigzaglarni ko'p vektorli siyosat degan bir atama bilan oqlashga asoslashga harakat qilishadida mana shu ko'p vektorlik deganda har qanaqa burilish mumkin har qanaqa kontaktlar u shartnomalar tuzish mumkin deb aslida bu unchalik ko'p vektorli bo'lmay ko'proq bir tomonlama og'ishga o'xshash siyosat bo'lib chiqqan edi buni ham ko'pincha tushuntirsa bo'ladigan holat tushunsa bo'ladigan holat baribir xohlaydimi yo'qmi ko'p vektorli demasin desin rossiya ustuvor bo'lib qolishi xuddi bir geografik determinant orqali ya'ni juda uzun chegarasi bor bo'lganligi uchun ham rossiyani bosimiga ta'siriga ochiqligi bilan ham siyosat belgilanadi ko'pincha buni ham man hattoki shartli ravishda qabul qilgan bo'lardim ko'pincha mana shunday aytishadi rossiya bilan bo'lgan dunyodagi eng uzun chegara quruqlikdagi chegara shuning uchun bosimiga ham ta'siriga ham juda ochiq ekspoz deymizku deb buni faqat mana shunday bog'lash bu xuddi abadiy shunday bo'lib qoladiku chegara bu o'zgarmaydiku demak doim mana shunaqa ochiq bo'lib qolarekanda bosimga ta'siriga deb ham aytish mumkin bir kontur argument sifatida shuning uchun bu hozir ko'p jihatdan qanchalik davlatining o'zi pishib yetilib qudratga ega bo'ladi va mustaqil siyosat yurgiza oladi shunga ham bog'liq lekin qanchalik nima bo'lmasin markaziy osiyoni hech qaysi prezident ham elita ham partiyalar ham inkor eta olmaydi va haligi aytganingizdek yetakchilik deganda man bu soxta tushuncha deb bilaman yetakchilikka intiladi va yetakchilik bo'yicha o'zbekiston bilan qozog'iston orasida doim mustaqillik birinchi yillaridan boshlab musobaqa bo'lib kelgan raqobat bo'lib kelgan hattoki shaxslarga bog'lab ko'plar ekspertlar aytishardi nazarbayev karimovni karimov nazarbayevni ko'ra olmaydi bir biri bilan musobaqa bo'ladi kim yetakchi bo'larekan deb aytib kelishgan aslida shu vaqt ham zamon ham ko'rsatdiki hech qanday kurash ham bo'lmagan ular o'zlari karimov ham nazarbayev ham buni oxiri aytishgan va kurash uchun hech qanday sharoit ham mavjud de va nihoyat qanchalik haligi aytganingizdek o'zgararmikan o'zgarmasmikin toqayevni xatti harakatlari tashqi siyosat deganda o'zbekistonga nisbatan markaziy osiyoga nisbatan deganda mana kuni kecha imzolagan shartnomani eslaylik o'zbekiston bilan qozog'iston ittifoqdoshlik to'g'risida bitim imzolashdi o'tgan yili bu deklaratsiya edi deklaratsiyada aytilgan edi va o'sha bayonotlar bildirilgan ediki buyruq berilgan topshiriq berilgan tashqi ishlar vazirlariga ular endi bu deklaratsiyani bitimga aylantiradi tayyorlash kerak deb mana shu kun keldi ham va bitim imzolandi ya'ni bundan buyon qozog'iston bilan o'zbekiston nafaqat strategik sherik strategik sheriklik to'g'risida ikki ming o'n uchinchi yilda hujjat imzolangan endi esa ittifoqdoshlik ittifoqdoshlik bu o'ziga xos bir konsepsiya o'ziga xos tushuncha buni ko'p muhokama qilish mumkin alohida balki uni unsurlarini elementlarini lekin ittifoqdoshlik degani kamida bu o'zaro nima deymiz ishonch o'zaro hamkorlik yaqinlikning juda yuqori darajasi degani qanchalik ittifoqdoshlik haqiqatdan amalda ittifoqdoshlik bo'lar ekan albatta yaqin kelajak ko'rsatadi lekin manimcha bu juda ijobiy juda pozitiv signal kamoldin aka endi bu savolni bekorga bermayapman o'sha qasamyod marosimida aytilgan fikrda bu ham avval rossiya bilan keyin xitoy keyin markaziy osiyo davlatlari bilan markaziy osiyo ittifoqini rivojlanishida birgalikda bir kuch bo'lishida to'qayevga qanchalik suyanish mumkin bilasizmi demak qozog'istonning ya'ni to'qayev boshqarayotgan qozog'istonning uchta vektor ya'ni rossiya xitoy va markaziy osiyo bo'yicha har xil vazifalari bor ya'ni rossiya bir tomondan qozog'iston uchun keyingi yillarda ko'ryapmizki eng yirik tahdid chunki mana yaqinda ham rossiyalik siyosatshunoslar o'sha markaziy telekanallardan turib ukrainadan keyingi navbat albatta qozog'istonga bo'ladi dedi va qozog'iston tashqi ishlar vazirligi va bir qancha senator deputatlari bu o'sha hattoki rossiya demak davlat arboblaridan izoh sharx talab qildi va bu birinchi marta emas o'tgan yili mana putinning o'sha may oyidagi ya'ni g'alaba to'qqizinchi may g'alaba bayrami arafasidagi demak intervyusida ham sssrga kichik bo'lib kirib katta bir hududlarimizni olib chiqib ketgan davlatlar bor ya'ni shunday munosabat shakllanyaptiki bir tomondan bu davlatlarning ya'ni rossiya bilan qozog'istonning iqtisodiy geosiyosiy bog'liqligi nihoyatda zich nihoyatda yuqori darajada chunki ikkalasi ham ikkita yirik tashkilotning a'zolari ya'ni kxsht va yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi lekin aynan paytda qozog'iston o'zi uchun eng katta tahdid deb albatta rossiyaning keyingi davrdagi bir agressiv siyosatini ko'radi va xitoy esa dunyodagi bugungi kunda demak yalpi ichki mahsulotni nominal ulushiga ko'ra dunyoning ikkinchi iqtisodiyoti sotib olish qobiliyatiga ko'ra birinchi iqtisodiyoti va shundan kelib chiqib demak xitoy ham alohida qozog'iston uchun muhim bir davlat lekin markaziy osiyo qozog'iston strategiyasi uchun meni nazarimda mana shu ikkita vektor ikkita katta yirik davlat qudratli davlatning bosimiga qarshi turishda kollektiv bir maydon sifatida albatta ko'riladi ya'ni men ishonaman nazarboyev davrida demak Karim bilan nazarboyev o'rtasida raqobat bor edi deb o'ylayman unga ishonaman lekin keyingi paytda bu ohang o'zgargan to'qayev va demak o'zbekiston o'rtasida qozog'iston va o'zbekiston o'rtasida chunki ikkalasi ham o'sha tashqi tahdid va bosimlarni yaxshi his qilyapti deb o'ylayman va endi to'qayevning mana bu bayonoti bir tomondan o'sha rossiyani va qozog'istonni tinchlantirishga qaratilgan bo'lishi ham mumkin ya'ni mana saylovdan keyin birinchi davlat tashrifi qozog'istonga qozog'istonning davlat tashrifi to'qayevning davlat tashrifi rossiyaga uyushtirildi va uning o'zim shartlarimda yozdimki bu tinchlantirish tashrifi deb chunki o'rtadagi munosabatlar haddan tashqari sovuqlashib tushib ketadigan bo'lsa va o'zaro demak sovuq aytishuvlar hajmi kattarib ketadigan bo'lsa demak ukrainadan keyingi ziddiyatlar ziddiyatli munosabatlar sekingina silliqqina qozog'istonga ko'chishini albatta qozog'iston elitasi istamaydi abdulla aka -e, xabaringiz bor uch kun avval qosim jomart to'qayev kremldagi rossiya bosh vaziri bilan uchrashuvda putinni rossiya qozog'iston va o'zbekiston o'rtasida uch tomonlama ittifoq tuzish taklifi haqida gapirdi endi ko'pchilik bu bayonotni bu fikrlarni o'qigandan keyin xabarni o'qigandan keyin joyidan bir qalqib tushgani rost qanday qilib rossiya bilan ochiq oydin bir hamkorlikka yoki ittifoqqa borish mumkin degan fikrlarni ko'p o'qidik bizni jamoatchilik orasida ham xavotirlar kuchaydi keyinchalik endi qozog'iston prezidentini matbuot xizmati chiqib xabar berdiki bu hamkorlik gaz bo'yicha dedi endi gaz bo'yicha bo'lgandan keyin ham baribir rossiya bilan bugungi kundagi har qanaqa hamkorlik bir o'ylab ko'rishga arziydi xavotirga uh, xavotirlari bo'ladi baribir tagida uh, shu ma'noda bu qanday hamkorlik bu hamkorlikdan rossiyani manfaatlari qanday u xavotirlarda aytilayotgani kabi o'zbekiston va qozog'istonga qanday real xavflar bor bu yerda bir nechta qatlamni ko'rib chiqishimiz kerak menimcha bu volodinni o'zbekistonga kelishi ki va qozog'iston uh, tashqi ishlar vazirligi aslida gaz to'g'risidagi ittifoq haqida shartnoma haqida gap ketyapti bu hammasi asosiy masalani chetlatishga asosiy masalani ko'rsatmaslikka ya'ni o'zbekiston bilan qozog'iston o'rtasida tuzilgan ittifoq shartnomasini qas uh, pochlashga qaratilgan uh, razvedka yoki kontra harakatlari uh, aslida meni bahoyim shunday nega birinchidan uh, o'sha shartnomaga farhod aka aytgan shartnomagi matniga qarasak mm -hmm. u yerda ikkinchi bobida ikkinchi moddasida shunday aytilganki u natoning beshinchi moddasi bilan deyarli bir xil tekstda agar uh, tomonlarni biriga uh, harbiy yoki boshqa bir jiddiy uh, tahdid tug'ilsa tomonlar konsultatsiyalarni boshlab va bu tahdinni oldini olishga hamma tomondan harakat qiladi ya'ni bu degani rostdan ham harbiy sohada iqtisodiy sohada siyosiy sohada biz haqiqiy ittifoq bo'lamiz buni katta bu juda katta qadam chunki o'zbekiston bilan qozog'iston markaziy osiyoda birlashib ittifoq tuzsa bu markaziy osiyoda juda katta siyosiy reallikka olib keladi bu juda katta qudrat degani haqqy agar bu rostdan ham shu shartnomaga katta urg'u berilib unga haqiqiy bir qadamlar qo'yilib va uni ishlashini mexanizmlari to'g'ri ishlab va unga rioya qilinsa ya'ni shartnoma o'lik emas tirik bo'lsa unda bu juda judayam katta siyosiy voqelik bu bunga hamma e'tibor beradi endi albatta bu markaziy osiyoda bunday katta kuch paydo bo'lishi ya'ni qozog'iston bilan o'zbekistonni ittifoqi rossiyaga yoqmaydi ularni eng katta vazifasi bunday ittifoqni amalga oshishiga yo'l qo'ymaslik chunki eng katta buni higtagida turgan iqtisodiy faktor bu uglevodorodlar qozog'istonda neft va gaz haligi nima depozitlari juda katta o'zbekistonda birozgina gaz depozitlari bor eng muhimi turkmanistondan o'zbekistondan va qozog'istondan xitoyga o'tadigan uchta gaz quvuri bor demak eksport qilish imkoniyatlari bor gazni agar bu nuqtai geopolitik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak albatta markaziy osiyoda ulevodorodlar sohasida rossiya o'ziga bo'lgan raqobatchini hosil bo'lishini istamaydi va bunga tish tinog'i bilan qarshilik qiladi bu umumiy strategi masala endi faktlarga kelaylik faktlar afsuski shundayki bugungi kunda o'zbekistonni gaz sohasidagi importini ham eksportini ham gazprom va unga aloqador bo'lgan tashkilotlar nazorat qiladi hatto bizni tashqi kuchlar qo'lida endi tashqi kuchlar qo'lida xitoy hmm. bilan biz eksportimizni ham nazorat qiladi nazorat degan nima degan? buni narxini ham hajmini ham belgilab beradi kerak bo'lsa importni ham turkmanistondan oladigan gazimizni ham importini ham crudex kompaniya orqali olamiz ular o'rtaga kirgan va bu narxni ham hajmini ham ular belgilab beradi endi yana juda ham katta afsusli tomoni shuki import qilingan gaz asosan aholiga sotilyapti deb davo qilinyapti va bu aholiga sotilgani uchun subsidiyalarni hajmini keskin byudjetni subsidiyalar hajmini keskin oshishiga olib kelyapti va temur ishmetov moliya vaziri parlamentga chiqib aytyaptiki ana shu subsidiyalar oshib ketgani hisobiga byudjetdagi kamomadni defitsitni uch foizdan to'rt foizga ko'tarib beringlar deb iltimos qilyapti moliya vazirini butunlay haqqi bor uni qo'lidai bu gazni importiga emas o'zimizdagi ishlab chiqaradigan gazga qattiq e'tibor beraylik bunga hamma sharoit yaratib beraylik chunki u yerda muammolar juda yam ko'p to'planib qolgan agar gazni qazib chiqish sohasidagi korxonalardagi asosiy vositalarni xizmat qilish muddatiga qarasak muddati ba'zilari sakson foizga eskirgan kompressorlar esa gazni kompressorlar chiqaradigan ular oltmish yetmish foizga eskirgan shularni qayta tiklagan taqdirimizda ham gazni o'sish hajmlari gazni ishlab chiqarish hajmlari keskin ko'payar edi bizda esa faqatgina gazni qayta taqsimlash va gazni qayta ishlash sohalariga pul tikiladi u cho'ntakdan bu cho'ntakka olinyaptiyi y amaliy ish bo'lgani yo'q aynan ya'ni faktlar shundayki gaz sohasida bugungi kunda bizni hamma tashqi iqtisodiy faoliyatimizni gazprom nazorat qilyapti endi bunga qozog'istonni ham tortishmoqchi agar qozog'iston bilan o'zbekiston kirsa turkmaniston ham majbur bo'ladi chunki trubalari o'tadi. hamma ha eksport qobiliyati eksport im imkoniyatlari bizdan o'tadigan trubalar bilan bog'liq Trans, transport yo'nalishlari <coughs> <coughs> va rossiya bilan bog'liq to'g'ri xitoyga ham eksport qilish kechirasiz eronga ham eksport qilinmaydi lekin eronni o'zida gaz va neft ko'p eronga bu juda judayam em kerak emas eron ham arzon turkman gazini boshqalarga reeksport qilishga e -e, bu uh, nima trubalarni qurdirgan lekin eron ham olsa o'n yetti milliard kub olar lekin bugungi kunda xitoyga ketadigan gazni umumiy hajmi taxminan oltmish yetti yetmish milliard kubgacha boradi bir yiliga bu juda katta hajm va bekorga rossiya sila сибириni qurgani yo'q xitoyga eksport qilish uchun сила сибириga aynan shu quvurlar um, raqobatbardosh bo'lmasligi uchun ularni birinchi qiladigan ishi bu raqobatni to'xtatish joyida to'xtatish va aytish bu agar rossiya bugungi kunda mana shu uglevodorodlar bo'yicha shu shartnomani uch tomonlama shartnomaga erishishga yo'l qo'ysa keyin xitoy bilan muzokara olib borganda aytadi bularni eksporti meni qo'limda bularni importi ham meni qo'limda men bilan gaplash men bilan gaplashsam shuning uchun bizni siyosatdan subyekt jihatda uglevodorodlar eksport import sohasi subyekt jihatdan chetga chiqarish va o'rtaga o'zini qo'yib turib xitoy bilan gaplashish yana bitta narsani aytishimiz kerak shu uch kun davomida siz juda to'g'ri aytdingiz ba'zi bir qiziq voqealar bo'ldi rus ommaviy e, axborot vositalarida aytildiki si zpin aytgan emish lekin buni men tasdig'ini hech qayerda boshqa yerda ko'rmadim biz rossiya bilan jahonda uglevodorodlar xavfsizligini ta'minlashga tayyormiz deb bu qanchalik gapni agar rostdan ham bu gap bo'lgan bo'lsa bu juda kuchli gap chunki bu bilan agar, agar xitoy shunday gapiri xitoy lideri bu gapni aytgan bo'lsa demak aytyaptiki sizlar to'g'ri bugungi kunda rossiyaga ishonmaysizlar lekin men xitoy rossiyadan bu uglevodorodlarni olib sizlarga qayta sotishim mumkin o'rtada ıı, garant bo'lib o'rtada to'g'ridan to'g'ri cheklovlar bilan rossiya chiqara olmaydi xitoy orqali eksport qilaveradi va bu bu, bu rossiyaga -e ham qulay xitoyga ham -e qulay chunki xitoy juda -e katta qudratga ega bo'lyapti u og, uglevodorod og, bozorini nazorat qilish qudratiga ega bo'ladi rossiya esa xitoy xitoy tufayli juda katta bir eksport qilishga partnor topgan bo'ladi va g'arbga eksport qilaolmagan narsani xitoyga qilishga imkoniyat bo'adi abdulla aka o'zbekiston rahbariyatidagilar ham shu sohani egalari ham bu xavflarni tushunadi ko'rib bilib turibdi aminman e, kiradimi sizningcha bilib turib mana shunimga endi oxirgi ah. paytlar eshityapmizki mana shu intervyuga tayyorgarlik paytida ham e, bir qancha manbalar orqali gaplashib o'ylab ko'rilayotgani haqida eshitdimda de. u ittifoqqa e, kirish choralari e, yoki yo'llarini oqibatlarini kirish mumkinmi ilojjon bu savolingiz juda judayam og'ir va javobim yo'q man aytamanki xalqimiz bugungi kunda tashqi siyosatda subyekti bo'lmaguncha boyagi javobimni qaytaraman biz har xil variantlarga tayyor bo'lishimiz kerak chunki xalqimizni manfaatiga teskari bo'lgan tarixiy va zamonaviy loyihalar juda ko'p o'sha haligi mahsulotni qayta taqsimlash shartnomalari eksportda ham importda gazprom lukoyl bilan qo'yilgan shart imzo chekilgan shartnomalar shuni so'ramoqchi edim qarang o'zbekistonni bugun yalang'och qoldirishga xizmat qilayotgan bir shartnomalarimiz borda bizni rossiya kompaniyalar bilan bu shartnomalarni qayta ko'rib chiqish mumkin emasmi bugun dunyo o'zgaryapti shartnomalar o'zgaryapti ular yangidan tuzilyapti nima uchun biz mana shu shartnomani qayta ko'rib chiqmasligimiz kerak bugungi siyosiy reallikda bu shartnomani qayta ko'rib chiqishga bizda hamma asoslar bor va siyosiy iroda bo'lsa bu shartnomalarni qayta ko'rib chiqish mumkin qisqa javob shu bo'ladi lekin bu narsa amalga oshishi uchun yana bir marta aytaman xalqimiz xalqimizni manfaati tashqi siyosatimizni subyekti bo'lishi kerak obyekti emas abdulla aka mana shu fikringizdan keyin yana bitta savol paydo bo'lyapti qachongacha mintaqa va o'zbekiston uchun muhim siyosiy iqtisodiy va energetika sohasidagi loyihalar tashabbuskori yirik katta kuchlar <laughs> bo'laveradi atom elektro stansiyasi qurish tashabbuskori ham rossiyani o'zi bizdan chiqmagan g'oya bu aslida qarang shu paytgacha bizda siyosiy xalq bilan davlat o'rtasidagi siyosiy shartnoma shunday ediki biz musaffo osmonni ta'minlaymiz biz arzon energetika resurslarini ta'minlaymiz biz tinchlikni beramiz va tadbirkorlakka hamma tomondan biz, biz sizlarga sharoit yaratib beramiz lekin boshqa ishlarga aralashmaysizlar siyosatga boshqa tomonlarga aralashmaysizlar endi shu siyosiy shartnomani ba'zi qismlari bugungi kunda bajarilmay qolyapti birinchisi arzon energetika va hamma joyda bo'lgan qishloqda gaz yo'q qishloqda ener energiya yo'q e elektr yo'q shuning uchun bu shartnoma qisman bajarilmayapti birinchidan ikkinchidan tadbirkorlikka bo'lgan munosabatga ko'p e'tibor berilgani bilan natija juda judayam sust nega hmm. kichik va o'rta biznesga e'tibor berishni o'rniga katta biznes qurish va katta biznesni eksportga orientatsiya qilishga oshirishga e'tibor berilyapti kichik va o'rta biznes esa aholini eng katta kat kat qatlamlarga tegishli va uni boquvchi narsa aholi daromadlarini tushib ketishini ham orqasida kichik va o'rta biznesga yetarli e'tibor berilmayotgani aslida ikkita narsa kerak arzon kreditlar va kichik soliqlar boshqa hamma narsani xalqni o'zi qiladi shu ikkita narsani hal olmayapmizmi demak bizda parakandalik yuzaga kelaveradi qayta va qayta qayta va qayta shuning uchun ham bu masalalar hal bo'lmagunicha yana boyagi javobimga qaytaman o'zimizni o'zimiz manfaatimizni himoya qilishga bilib qayerdaligini bilib uni himoya qilishga kirishmagunimizcha hech qanday o'zgarishsiz bo'lmaydi farhod aka yigirma sakkizinchi noyabr kuni rossiya davlat dumasi rahbari vicheslav volodin o'zbekistonga keldi va o'zbekiston prezidenti senat raisi va qonunchilik palatasi spikeri bilan uchrashdi agar bu tashrif bo'yicha keyinroq keltirilgan bayonotni matnini o'qiydigan bo'lsak boshdan oyoq o'zbekistonni aqsh bilan aloqalari hamkorligi qoralangan yoki buni xunuk go'yoki xunuk oqibatlaridan ogohlantirilgan bir bayonot endi tushunmayapman rossiyani siyosatchilari o'zbek siyosatchilarini ustozimi yoki bir otasimiki kim bilan aloqa qilishni buni xunuk yoki salbiy oqibatlarni belgilab bersa ko'rsatib bersa bu bitta mustaqil davlat va uni siyosatchilari uchun ham o'ta qattiq haqoratli voqea emasmi aslida javobingizga savolingizga bittagina ha javob bilan qaytarishim mumkin aynan shunday bu o'qituvchilikmi ustozlikmi qanchalik boshqacha so'zlar bilan ifodalamaylik aslida buni tagida o'sha hali ular qutula olmayotgan neo imperiyachilik kayfiyatlarni bir boshqacha ko'rinishi yumshoq ko'rinishi deysizmi bosqa boshqacharoq ko'rinishimi deysizmi nimagadir o'sha qancha yillardan beri bir tomondan albatta elita rahbariyat siyosiy partiyalar hattoki ekspertlar orasida va hattoki oddiy odamlar orasida mana shu imperiyachilik tuyg'ulari juda bir chuqur ildiz otgan ekan avloddan avlodga shuncha yildan beri davom etib kelyapti hech bir ular bu nimadan liberal bir g'oyalarga o'taolmayapti qutul olmayapti mana shu imperiyachilik kayfiyatlaridan bu hozir valodin aytgan gaplari bu yerda tashrif buyurib aytgan gaplari bu birinchidan birinchisi emas rossiya mutasaddilar tomonidan aytilgan gaplar mana shunga o'xshagan qaltis bayonotlar birinchisi emas bu navbatdagi bir yana bir navbatdagisi deb tushunishimiz mumkin bu anchadan beri davom etib kelayotgan tendensiya aslida mana shu yangi davrda deylik de bularni ko'p misol keltirishimiz mumkin bu bo'yicha -e masalan bittasini bir yana eslatay o'tgan uh, yilimi to'qson uh, ikki ming yigirma -mi, birinchi -mi, -mi yigirma ikkinchi yil dekabr oyida -e uh, <inaudible> rossiya federatsiyasi tashqi ishlar vaziri vazirligi bir katta bir nima uh, ka deymiz taklif bilan desak ham bo'ladi bayonot bilan chiqdiki bu uh, aqshga va natoga yo'naltirilgan uh, bir taklif uh, bo'lib chiqqan ya'ni shart uh, ultimatum <laughs> deyman man buni ultimativ bir shart taklifki uh, ular ya'ni g'arb nato bir tomondan aqsh ikkinchi tomondan nafaqat markaziy osiyo sobiq sovet respublikalaribian birontasi <imitation> bilan harbiy sohasida hech qanday hamkorlik olib bormaslik kerak bu degani bazalarni joylashtirmaslik qurol yaroq sotmaslik mashqlarni o'tkazmaslik va hokazo turlicha yo'nalishlarda harbiy hamkorlik bo'lmasligi kerak deb aytadi ya'ni uh, bu xuddi sovet sobiq sovet respublikalar nomidan uh, aytilgan murojaat bo'lib chiqdi chiqdida so'radimi bizadanmi yoki boshqa ozarbayjondanmi yoki qozog'istondanmi uh, mana shunaqa hamkorlikni o'zingiz istaysizlarmi yo'qmi demasdan ularni nomidan xuddi aytgandek bo'lib ular mana shu ultimatumni o'zi ham qaysidir ma'noda uh, mustaqillikni suverenitetni pisan qilmaslikdan boshqa narsa emas shu ma'noda haqoratli ham deb tushunishimiz mumkin va bunday misollarni ko'p keltirishimiz mumkin va yana bir bilasizmi bugun studentlar bilan shu masalani muhokama qildim o'zimni talabalarim bilan soddagina bir mana bunaqa talabalar tushungan narsani hattoki nahotki siyosatchilar tushunmasa deb o'yladimda de. soddagina bir tushuntirib berishyapti talabalarim hamd mana shu misolni keltirganimda valodini o'sha tekstini ham keltirdim т qilib ular aytadiki agardaki ular ya'ni rossiya aqsh bilan munosabatlar buzilgan bo'lsa antagonistik bir qanday ukraina masalasida yana buzilib ketgan bo'lsa bizani nima aloqamiz bor bunday holatga agar ular aqshni yomon ko'rsa biza nima yomon ko'rishimiz kerak agar ular hamkorlik qilmasa bizar nima hamkorlik qilmasligimiz kerak deb hattoki talabalar gapiryapti ya'ni uh, bu o'zining uh, uh, dunyoqarashini singdirish bosim qilib bo'ladimi boshqacha bir ishontirish orqali uh, diplomatik bir qanaqadir imo ishoralar bilan bo'ladimi qiziq gaplar bilan mana bilasizmi mana mana bunaqa o'sha bayonotda agar mana hozir eslatdingiz yana bittasi misol bor o'sha o'zini bayonotida volodini bu yerda aqsh bu yerga kelib hattoki bizaning an'anaviy qadriyatlarimizni va oilalarimizni buzmoqchi ekan shu darajagacha tili burilib mana shunday bayonotlarni ham aytdi qarangki aqsh hech qaysi boshqa davlat emas rossiya ham emasda kelib bu yerga o'zining ta'siri bilan bizning an'anaviy qadriyatlarimiz va oilalarimizni ham buzmoqchi ekanda Ə, man studentlardan ham so'radim oilalinlar bormi oranglarda sezyapsizlarmi shunaqa aqsh ta'sirini oilanglarni buzilib ketayotganligini <laughs> deb ham hazil hazil qilib de. ya'ni mana shunday qaltislik bor Välodin, va volodinni va nafaqat bo, volodinni uh, boshqa boshqa rasmiy mutasaddilarni rossiyani mutasaddilarini va bu boshqa bosimdan boshqa narsa emas neo imperiyatchilik kayfiyatining bir yana bir ko'rinishidan boshqa narsa emas albatta kamoldin aka siz qanday fikrlaysiz qarang xulosa qildingiz ho'p avvalambor o'sha uch davlat o'rtasidagi gaz ittifoqi borasida fikrimni aytmoqchi edim bu taklifga to'qayevning munosabatini biroz tahlil qilishimiz kerak A... bunga javoban to'qayev aytdiki нам надо вникнуть dedi ya'ni biz o'zimiz avvalambor tushunib olishimiz kerak a... hech bo'lmaganda shaxsan men o'zim tushunishim kerak dedi ya'ni bu bilan a... bu taklif uning uchun mutlaq kutilmagan bir taklif bo'lganligini bildiryapti <laughs> ungacha tomonlar o'rtasida bir fikr almashinuv kelishuv mutlaq bo'lmaganligi to'g'risida bir xabar a... olyapmiz va rossiyaning kutilmagan taklifasida ya'ni mana shu munosabat bilan to'qayev a... yarim a... formal ravishda unga o'zining vetosini qo'yib bo'ldi ya'ni biz uchun bu kutilmagan taklif biz buni o'ylab ko'ramiz dedi Diplomatic va tarzda. diplomatik tarzda va bu bilan o'ylaymanki qozog'iston bu <laughs> loyihaga kirmaydi ayni paytda o'zbekiston meni nazarimda bu loyihaga qiziqish bildirmaydi kirmaydi chunki o'zbekiston mana yuqorida abdulla aka aytib o'tdiki yig'ilib qolgan rossiyaga kolossal salbiy munosabatning zamirida ham rossiyaning energetik imperiya loyihasi turibdi buni esingizda bo'lsa o'sha 90 yillarning oxiri 2000 yillarning boshida chubay tomonidan boshqa bir rossiya siyosatchilar tomonidan taklif qilingan energetik imperiya degan bir konsepsiya bor unga ko'ra post hududi xususan markaziy osiyoni o'sha energetik Uh, vositalar yevropaga uh, ta'sir qilish kollektiv g'arbga ta'sir qilish va mana yaqinda uh, rossiyalik boshqa bir ekspert uh, timofey bardajh известя ruda bir katta maqola chiqdi ya'ni uh, prezident mirziyoyev uh, parijga borgan kunining bu kunisi o'sha maqola chiqdiki yevropa ittifoqining mutasaddilari qancha kelib o'zbekistonga kelib osh yemasin butun bir o'sha uh, transport koridorlari transport vositalari bizning monopoliyamizda degan bir o'zining imperialistik yashirinmagan holda bir o'zining bir mana imperiyalchi kayfiyatini bildiryaptida ya'ni qozog'istonda pul bor edi ozarbayjonda pul bor edi ular faqatgina o'sha neft va gazni sotish satış... rentasi hisobiga kun ko'rdi lekin infrastrukturaga ular pul sarflamadi demak markaziy osiyodagi barcha quvur koridor nima transport vositalari temir yo'l demak koridorlari hammasi bizning qo'limizda degan bir bayonotni berdida ya'ni mana shunday bir bosim munosabati bo'lyapti endi o'zbekistonda mana shu shakllangan kristallashgan salbiy munosabat mavjud lekin hokimiyat yoki o'sha rasmiy doiralar bu narsani ochiq oydin ayta olmaydi va meni nazarimdaki o'zbekiston bu loyihaga qiziqish bildirmaydi chunki o'zi shundoq ham mana abdulla aka aytgandek vaziyatimiz og'ir o'ziga yarasha va bu vaziyatni yanada og'irlashtirish va ikkilamchi sanksiyalarni yo'q joydan sotib olish menimcha o'zbekistonning manfaatiga to'g'ri kelmaydi endi savolingizga kelsak rossiya shunday bir og'ir vaziyatga tushdiki uning yuzidagi niqob yechilib bo'lgan ya'ni kollektiv g'arb bilan munosabatlar o'ta tarang hattoki xitoy xalq respublikasi ham rossiyadan biroz masofa saqlayapti pokiston hindiston samarqand sammitida tanbeh berdi va rossiya ochiqdan ochiq shantajdan boshqa vositasi qolmayapti chunki Uh, ukraina urushiga qadar markaziy osiyoda rossiya juda ham mahorat bilan geosiyosiy bosim vositasini uh, parvarishlab kelgan edi jumladan uh, demak gaz va boshqa bir vositalar orqali mana bularning hammasi o'sha bosim vositasi bugun qadrsizlandi devalvatsiya bo'ldi va shuning uchun rossiyaning qo'lida shantajdan uh, boshqa bosimdan boshqa vositalar qolmayapti qozog'istonga uh, bosimlar bo'lib turibdi va bizga ham signallar bo'layaptiki, agar amerikadan uzoqla uzaklaşma, uzoqlashmasang yoki amerikaning ta'sirini biroz pasaytirmasang biz o'zimizning qo'limizdagi salbiy sanksiyalar ya'ni senga jarohat yetkazish zarba yetkazish zarar yetkazish vositalarimizni qo'lga ishga solishimiz mumkin degan bir signalni beryapti aslida endi biznikilardan ham bunga bir javob bo'lmadi ko'rmadik endi yani bilasizmi mening nazarimda o'zbekiston bo'ldi. javob bo'ldi rasmiylarimizdan birontasi kattalardan bittasi orden olib turib rossiyani ordenini olib turib отработаем desa ketidan albatta valodin keladi отработайте т время пришло deb buni aytishimiz kerak bu juda yam g'alati hol chunki aytyapman bizga o'zbekistonni g'ururiyatini mag'ruriyatini taqirlaydigan hol bo'ldi aytib o'tishimiz kerak buni ho'p aytish kerak to'ppa to'g'ri lekin o'zbekistonni tafakkurining ichkari qarida men nazarimda geosiyosiy ehtiyotkorlik nihoyatda kuchli ya'ni buni boshqa til bilan aytganda o'sha ehtiyotkorlik yoki rossiyaning demak tajovuzkorligidan qo'rquv desak ham bo'ladi ya'ni rossiya shunday bir agressiv davlatki tep tekis joydan u davlat bilan to'qnashuvga imkoniyat bermasligi kerak degan siyosiy tafakkur ya'ni qadr qimmat tafakkuri emas ehtiyotkorlik tafakkuri men nazarimda yuqori lekin siz bilasiz qadr qimmat deb faqat manfaatni o'ylagan odam manfatini ham <imit> yoqotadi qadr qimmatini <imit> yoq men vaziyatni tahlil qilyapman ya'ni bu qaysi to'g'ri qaysi noto'g'ri ekanligi haqida fikr bildirmayapman lekin meni nazarimda vaziyat shunday abdulla aka marhamat fikrlaringizni batafsilroq bildirsangiz bo'ladi kamoldin aka xalq bo'lishini juda ham xohlar edim lekin faktlar menimcha biroz teskari mana ikki mingnchi ikki ming yigirmanchi yildan beri ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri hatto o'sha paytda energetika vaziri bizda gaz depozitlaridagi ishlab chiqarishni oshirishni o'rniga doim yangi gazni haligi um, ulgurji bozorini yaratishimiz kerak degan ideologiyani oldinga surib keldi va o, gen, bugün, uz gat, uz gen, bitti, u nima bilan tugani bugungi kunda ko'rib turibmiz uuzgaz trade degan yana bitta monopolistik tashkilot tuzildi u hech qanasi bitta bir kubik metrga ham gaz ishlab chiqarilmaydi faqat ishlab chiqarilgan gazni aholiga va boshqalarga sotadi endi tushunyapsizmi haligi bittagina monopolistik va u davlatni qo'lida bo'lsa unga ta'siq qilish juda oson bo'ladi lekin bugungi kunda o'zbekistonni gazini importi ham eksporti ham hozirgi aytganimdek davlat qo'lida emas xususiy tashkilotlar xususiy boshqa ba mamlakatlarni qo'lida bo'lgan e, tashkilotlar qo'lida shuning uchun ham uch tomonlama gaz ittifoqi o'zbekiston e, bilan xalq o' ikki tomonlama bunga faqat ozarbayjon e, kechirasiz qozog'iston tortish asosiy g'oya agar qozog'iston bilan o'zbekiston kirsa hal bo'lsa demak turkmaniston ham majbur bo'ladi bunga kirishga ma'lum ma'noda chunki xitoy bilan shartnomalari judayam katta o'ringa ega uh, turkmaniston uchun ham lekin markaziy osiyoda aynan turkmanistonda eng katta gaz depozitlari dunyoda ikkinchi o'rinda turadi qatardankin e, shuning uchun bu, bu masalalarga shunchaki yuzakki qarab bo'lmaydi men yana bir marta aytyapmanki agar biz boshimizni ega ursak andishani otini qo'rqoq deb biladi bu mamlakat shunday ulardagi ideologiya mentalitet ham shunday fikringizga qo'shilaman agar siz aytgandek bo'lganda edi o'sha siyosiy yondashuv albatta vaziyat boshqacha bo'lardi lekin demak birdan bir najotimiz xalqimizni tashqi siyosatda subyektilik bo'lishi yana bir marta qaytaman shu fikrga farhod aka juda ko'p gapirilyapti ukraina bilan boshlangan urushdan keyin ham sanksiyalar ta'sirida putinni siyosiy umri oz qolayotgani haqida sizningcha bu qanday ssenariy bilan bo'lishi mumkin qanday ssenariylari bor va shundan keyin o'zbekistonga bo'lgan bosimlar kamayishi mumkinmi chunki rossiyani ichidagi bo'lsin tashqarisidagi bo'lsin muxolifatchilarda ham o'zbekistonga bo'lgan munosabat hozirgi hokimiyatnikidan farqli emas juda ko'p ha bu juda katta savol hattoki alohida o'tirib bir ancha muhokama qilish mumkin diskussiyalar qilish mumkin qanchalik bu hattoki falsafiy savol deyishimiz ham mumkin chunki hokimiyat o'zgargan bilan siyosat o'zgararmikan deb chunki permanent bo'lgan haligi konstanta deymiz bo'lgan ko'rsatkichlar bor rossiya davlatchiligini tarixdan boshlab to geografik joylashuviga qarab qo'shnichiliklarga qarab gapirishimiz mumkin o'zgarmas va o'zgaruvchan parametrlari bor siyosatda va davlatning xulq atvorida shuning uchun ham mana aytiladi ko'pincha mana general bir grafik bor deylik uning tarixiy yo'li deganda har bir davlatni bir tarixiy yo'li bor u bir ma'lum bir gap nima deymiz grafik bilan belgilansada har bir o'sha grafikni chizig'ini lupa bilan qarasangiz har bir tarixiy bosqichda qayerqadir chapga o'ngga tepaga pastga zigzaklar bo'ladi lekin general yo'l o'zgarmas qoladi deb va bu general yo'l ko'p jihatdan o'sha o'zining parametrlari bilan tarixiy va ba, boshqa konstantalar bilan belgilanadi deyiladi rossiya ham mana shunday katta bir buyuk qudratli davlat e, buni ustiga haligi aytganimizdek yadroviy davlat bo'la turib e, o'ziga yarasha potensiali qudrati bor qanchalik oqilona o'sha qudratini e, qo'llarkin tashqi siyosatida xalqaro sahnada yoki o'sha e, imperiyachilik e, siyosatini sal pal boshqacharoq liberallo bir haligi etiketka deymizku o'ragan holda davom ettirarmikan Uh, juda katta savol bir tadqiqotda mana uh, uh, ko'rsatilgan ediki lenin davridan boshlab uh, stalin undan keyin malenkov keyin xrushev bo'ladimi keyin brejnev bo'ladimi gorbachev mana nihoyat uh, putingacha birma bir mabar, shu liderlarni rolini uh, o'rganib chiqqan bir tadqiqotlar ham bo'ldida shunaqa bir xulosaga kelishadiki o'sha uh, mualliflar bu tadqiqotni olib borgan ularda jiddiy aslida o'sha uh, nima deymiz totalitarizmdan avtoritarizmdan judayam keskin uh, voz kechish Uh, kuzatilmadi ular u yoki bu shaklda qandaydir balki kimdir ko'proq kimdir kamroq is, islohotlarni olib borgan bo'lsada haligi general chiziq degandek o'zgarmas bo'lib qoldi agarda shunchalik mana liderlar o'zgargan ekan uh, jiddiy o'zgar siyosatda davlatning xulq atvorida o'zgarish ko'rinmagan bo'lsa endi buyog'iga nima deb xulosa qilishimiz mumkin putin ketar ha har bir siyosiy arbobning siyosiy umri baribir kamayadi da. birinchi kundan boshlab kamayib boraveradi mana endi nihoyat baribir oxiriga yetib kelyapti endi nima bo'larkan rossiyada bor liberal oqim liberal oqimlar va shu tafakkurda turgan kuchlar bor mavjud lekin ular juda ham hozir nima e, deymiz bosim ostida qaysimlardir bir nima deymiz tayiqqa taz uchragan repressiyaga uchragan qamoqda kimlardir umuman qo'rqib yoki qochib yurganlar bo'lishi mumkin bor liberal oqim tafakkur mavjud lekin e, mana shu liberal tafakkur putindan so'ng yuzaga chiqarmikan o'zini ko'rsata olarmikan manda shubha bor manda shubha bor e, mana bir vaqtlar o'zini liberal deb ja tab, dunyoga tanitgan medvedev hozir xuddi e, putin bilan musobaqaga kirishgandek qanchalik kim qaltisroq ki, e, haqoratliroq qo'polroq e, gapirarkan degandek bir musobaqaga kirayotgandak xuddi dunyoga signal berayotganday e, man undan keyin kelsam xuddi undan ham battar bo'laman degandek chunki prezident bo'lib mo'lgan u balki undan boshqa balki hozir biz bilmaymiz kandidatura bormikan rossiyada putinni o'rnini bosadigan balki medvedev tayyorlayotgandir o'zini shungami degan nimalar ham bo'ldi maqolalar chiqdi fikrlar aytildida endi ular bir biridan mana shunaqa musobaqaga kirishayotgandek demak nima kutish mumkin endi putindan keyin deb haligi pessimistik balki uh, kutishlar uh, bo'lar ham bo'lar ham lekin yana bir narsa ko'p jihat oxirgisi man aytmoqchi bo'lgan fikrim ko'p jihatdan bu faqatgina haligi aytganimdek rossiyani o'zi yoki qaysi davlat bo'lmasin ichki sharoiti ichki taraqqiyoti yoki liderlarni shaxsiyatlarni roli bo'lmasdan baribir u bir dunyoning bir qismi jahon sistemasini tizimini bir parchasi va demak haligi tizimiy yondashuvda degandek umumiydan fikr yuritsak xususiyga baribir mana shu ukrainadagi bo'lgan voqealar ukrainadagi jarayon yoki urush qanday tugashi qanday saboq oladi rossiya qanchalik aqsh yoki yevropa ko'rsata olarkan rossiyani oldida o'zini qudratini ya'ni bardosh berishini mana hozir qish kelyapti mm -hmm. va hokazo va demak hech qanday bosim qila olmaydi rossiya deb ko'rsata olarkan g'arb o'sha uh, energetika sohasidan boshqa bo'ladimi bardos berarkan rossiyaga mana shu qish belgilab beradi qish belgilab beradi mana hozir u yoqda tursin kuchli kuchli qudratli davlatlar nato va hokazo hattoki qo'shni bo'lgan mana ozarbayjon ham o'zini qanday tutayotganini qarang judayam bir dadil degandek albatta turkiyani yordamida bo'lsa ham qo'llab quvvatlashdi bo'lsa ham qozog'iston o'zi ham kavkazda ham mana shu harakatlar bilan kavkazda ham rossiyani imkoniyatlari ancha cheklandi cheklanyapti faqat markaziy osiyoga vektorlari qarab qolgandayda hozir demak demoqchiman xulosa mana bir tomondan o'sha katta dunyo g'arb qudratli g'arb mana yaponiya ham ancha dadil gapiryapti rossiyaga nisbatan va o'zimiz haligi aytganimizdek subyektlik bo'ladi mana shu markaziy osiyo yoki ka umuman sobiq sovet respublikalari ham qanchalik o'zini qaddini rostlab tiklab degandek rossiyaga nisbatan bemalol mustaqil tarzda siyosat ham yurgiza oladi bayonotlar ham qila oladi degandek mana shularga ham bog'liq ozgina dadil siyosat kerak bo'lyaptida kamoldin aka post putin rossiyasini o'zbekistonga munosabati qanday bo'ladi ho'p qarang ukrainadagi urush bu uh, markaziy osiyo uchun bu katta bonus bo'lyapti deb o'ylayman chunki putin oldiga qo'ygan vazifalarga shu paytgacha ham erisha olmadi lekin kollektiv g'arbning yordami uh, fonida endi bunga erishish ehtimoli juda judayam past ya'ni demak mana shu yilning mart oyida bosib olingan hududlar ya'ni rossiya bosib olgan hududlarning yarmi ozod qilindi ukraina tomonidan qolgan ellik foizi qoldi ya'ni e, vaziyat demak rossiyaning hisobiga emas rossiyaning hokimiyatiga putindan keyin kim kelishidan qat'iy nazar sizni savolingiz ikkita tarkibiy qismi bor u ulug' davlatchilik g'oyasidan voz kechmaydi lekin mana shu ulug' davlatchilikka erishishning vositasida o'sha kuch ishlatish bosim qilish va imperiyani sovet ittifoqi shaklida yoki shu mohiyatan shu hududlarda tiklash borasidagi demak loyiha bugun barbod bo'lyapti ya'ni shuni ya, aytaman mana shuncha cheklovlar bilan ham voz kechmaslik mumkinmi deb yo'q yo'q ya'ni maqsad qolaveradi lekin vosita o'zgaradi deb o'ylayman ya'ni konstanta deymiz o'sha oxudi qoladi ya'ni kuch ishlatish qo'rqitish shantaj vositasi emas asli rossiya dunyoning eng katta davlati va eng boy davlati mana putin davrida rossiya neft va gazdan misli ko'rilmagan taxminan bir yarim ikki trillion dollar daromad oldi agar bu rossiyaning infrastrukturasiga va o'sha inson kapitaliga sarflanganda edi rossiya butunlay boshqa davlat bo'lgan bo'lardi lekin putin faqat geosiyosiy o'yinlar bilan o'ynadi va urushga tayyorlandi mana biz ko'ryapmiz urushga propagandaga xuddi shunday endi rossiyadan keyingi masalan putindan keyingi rossiyaning liderlari endi uh, shartli ravishda ular kamroq imperialist bo'ladi ular o'sha post hududi endi ukraina chiqib ketdi rossiyaning ta'siridan ukraina chiqib ketdi demak kavkaz bu juda yam kichkina hudud u yerdagi rossiyaga nisbatan ziddiyatlar bu juda judayham oshib ketdi mana ozarbayjon va isroil va amerika qo'shma shtatlarini o'zining asosiy ittifoqchilari sifatida ko'radi gruziya to'laqonli bu rossiyaning orbitasidan chiqib bo'ldi armaniston ham bugun to'liq arazlab turibdi va siyosiy fursat kutyapti demak butun rossiya imperiyasining butun yuki markaziy osiyoga tushadi bu birinchi o'rinda qozog'iston va keyin o'zbekiston mana shu ikkita davlatga ya'ni rossiya so'nib borayotgan mana rossiyalik siyosatshunos bor fedor lukyanov bu kremlga yaqin bo'lgan siyosatshunos u rossiyani убывающа imperiya deydi har zamon doimo e aytavermaydi chunki putin bu gapni yoqtirmaydi lekin shunday bo'lsada o'sha gapni aytib e turadi o'zining maqolalarida intervyularida ya'ni rossiya so'nayotgan imperiya demografik so'nayapti iqtisodiy so'nyapti va rossiyaning dunyo ishlaridagi siyosiy ulushi aslida torayib boryapti faqat putin o'sha maxsus operatsiyalar uyushtirayotganligi uchun ma'lum bir darajada ushlab turibdida endi u o'sha haligi kgbdan chiqqan bir ofitser sifatida lekin aslida rossiyaning o'sha global ulushi ta'sir salohiyati pasayib boryapti demak bundan xulosa qilish mumkinki markaziy osiyoga jumladan o'zbekistonga rossiyaning bosimi kuchaysa kuchayadi bu yoqin o'rtada pasaymaydi lekin putindan keyingi liderlar urush yoki shantaj usullaridan emas ko'proq yumshoq ishontirish manfaatlarga asoslangan bir munosabatlar quradi deb umid qilaman va ko'proq shunday deb o'ylayman bu endi bitta qarash bo'lsa biznikilar ham faqat bu qarash emas sal dadillik yo'liga o'tishi kerakda albatta ya'ni o'zbekiston doim mana yuqorida abdulla aka aytdi farhod aka ustoz ham aytdiki o'zbekiston subyektligini anglash kerak ya'ni biz o'sha birinchi ma'muriyat davridagi sovet davridagi bir tafakkurdan hali ham chiqa olmayapmizda mustaqil davlat ya'ni biz butun dunyo davlatlarini boshqa davlat sifatida ko'ramiz aytaylik armanistonni eronni avstraliya lekin rossiyaga kelganda ikkiga bo'linib qolyapti yandi rossiya biz uchun bir <gülüşmeler> boshqa davlat bu kecha bizni mustamlaka qilgan erkimizni qo'limizdan olib qo'ygan davlat sifatida ko'rmaymizda ong osti darajada haligacha katta aka sifatida ko'rayapmiz ya'ni ko'proq siyosiy elitani nazar tutyapman bilasizmi qanaqa qisqacha bir qo'shimcha gapirsam bizadachi tariximizda mustaqillik birinchi yillaridan boshlab mana shunaqa bir mustaqil dadil qadam qo'yishlarga bayonotlar qilishlarga kerak bo'lsa belgilari bor edi va paydo bo'ldi ham buni man ko'pincha eslataman ham nimalarga studentlarga ham maqollardah ikki ming birinchi yil amerika bazalari aqshga aqsh bazalari joylashtirganda rossiyaga yoqmagan ish qilindi va hattoki o'sha u yerdan ham bir har xil ishoralar jarangladi o'zbekistonga qarshi bizla bilan maslahatlashsa bo'lardi qoraqalpoq'da xorazmdagi bir harakatlar bo'lgan bunga ikki ming oltinchi yili yevrozes degan tashkilotga kira turib ikki yildan keyin u yerdan chiqib ketishga jur'at etdik deylik man bunaqa so'z bilanha yoki ikki ming o'n ikkinchi yilda oдкb ham o'zbekiston chiqa bildi bunday dadil mustaqil harakat qilish bizani ham aktivimizda bor ya'ni tariximizda bor kopilkamizda de deylik ukraina o'larkanu e, <laughs> degan m'no qrimni aneksiyasida ikki marta bayonot berildi juda judayam ha mana shunday misollar bor ya'ni bu judayam bir o'zimizni balki unaqa yerga urmasligimiz kerak potensialimiz ham bor albatta haligi aytganimizdek siyosiy iroda bu alohida mavzu mana shu siyosiy iroda juda ham hozir muhim qanchalik shu o'zbekiston qaysi tomonga burarkan degandek suhbatdoshlarim siyosatshunos farhod tolipov kamoliddin rabimov va iqtisodiy tahlilchi Abdulla abduqodirov bo'ldi tashrif uchun sizlarga rahmat e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling